Assalamu aleyküm aziz dostlar, sağ salamet yurtçular mı? Kadir balam, kadir dallarım, misafirde yürgen yurttaşlarım. Ben hemzem bugün kişi ekki bakka bark geldik. Hazır. Ben şöyle hani. Kişi de 10 gün su var olduk bana. Arpa ütlerini, yam yeşil bir kop diye hani. Bu tamarlarını hem su vardık bugün. İnşallah o genç öyle soru yapmaz. Bu o kele digen ovoz kuşnini. Bu motorun ovozu bize iki iştirilmeyeli. Yine pek ile. Yani. Bitti kurka çıkıp bitti. Aziz dostlar bana bir yerden bana coğa şey yapma. Bana bunu devam ettirip. O da halası. Karayı iki çakılıp. Bana kurnetken böyle sana şey darak geçe. Neçi metre ölçeğimiz hazır. Bir, iki, 3, 4, 5, 6, 7 metre gen, 7 yarım metre gen. Ana şey kaçı? Ana şu daraktan. Ana şu ketek keşe, ana bitti. Sitkeden tortup. Ana kumakçıma tozalak koydum. Kora kürkelem hap gelemem dakika. O da halası. Ana şu devam et gitiyor adam şuna kasi. Ulla. 70 metre opş uzunluğu. Şu 40 50 metre kısa yeterdi. Ne kupa hep bol olur abi bu halası. Doğada bu duruyor aziz dostlar. Sılanı motivasyonlarız bundan. Doğalarız bundan. Ama kızıkıp o da halası. Kupa yeter bir hemen anlasın sılagi. Yine bir savol aziz dostlar. İnkibatır opki gen bu sam. Yakşı niyette opki gen ben onu. O sizlar o'ylamanglar inkubatorga hammasini ochtiradi ko'rgan deb. Ochtirganim bilan uni oladigan xaridorlari bor. Inkubatorga ochdi degani bu yomon ish bo'ldi degani emas. O'zimni kurkalarim ham 15 ta inkubatorga chiqarilgan. Mana shu ko'rib turgan qora kurkalaringiz videolarda ko'rib turganlaringizda. Chunki inkubator degani yomon emas, u biznes u. Inkubatorga ochtirib Xudo xolasa yujalarini uni o'rozlari chiqsa go'shtga topshiriladi. Makonlarni ham boqib-boqib go'shtga topshiriladi. Oladi odamlar bu inkubator. Inkubatorga ochilgan kurka kurk bo'lmaydi, yo yomon bo'ladi degani emas. Bular hali o'zini yovvoyi xususiyatini yo'qotmagan tovuqlarda. Shuning uchun bemalol mana bular qoralar go'sht yo'nalishida-da. Mana qoralarning kichkinalari bir qo'shilib qolgan. Katta-kattalari alohida. Mana olachi porlar Bula kurk bo'lishga hammasi kurk bo'ladi. Tuxumi ko'proq tug'ishga mana dala sharoitlarida, qishloq sharoitlarida ko'p boqiladi ana shular. Ko'pchilik boqadi bularni. Shiroka grudni deydi. Har xil men turi ko'pda bular kurkalar. Biz bilgan bilmaganlarimiz ham mana kurkalar. Mana sayr qilib, nima suvdan o'ta olmayman u tomonga. Aynan kelishim kerak. Mana suv bosdi. Yaxshilab sug'oray mana shu. Endi bizlar Qashqadaryoga nima deydi? Suv problemada. Shu sug'orib qo'ysa, yam yashil bo'lsa mana shu jonivorlar yeydi maza qilib. Mana miltillab qarayotdi shu qaraylar bilan. Bularni endi Xudo berdi. Avvallar boqish kerak hammasini ham. Oldi ham, tog'ida ham, qo'ylarni ham hammasini. Bir tomosha qilib kelaylik sizlar bilan. Mana jon kirib qoldi suv bilan-da hayot. Hamma narsa mana. Uchchala yaxshi chiqibdi. Xudo xolasa, ko'stemas, nurlarni sepib, go'nglarni sepib, ana shunaqasiga mana arpa bo'l, siyrak ekilgan. Xudo xolasa, donlardan olsak, mana shu kurkalar beramiz shular, Xudo xolasa, yeydi. Mana. Mana. Yam yash, yashillik baribir yaxshida. Kecha yakka boqib bordim. Juda ham endi yig'ladi suv yog'ingarchilik zo'r ham yashil ammoji bizada ham mana shu mehnat qilsa bo'ladi mehnat qilsa hamma narsa bo'ladi bu xudo bergan zamin bu aziz do'stlar xudo bergan hammasini mana shu faqat e'tibor berib qarash kerak mana bugun sug'ordim bular mana уже сразу o'zgarib qolibdi suv ichgandan keyin qarabdi xudo xohlasa chiqarib tursak suvni sug'orib yam yashil bog' bilan daraxtlar ekdiayotgandek mana bodom daraxtchalar endi bularni
hammasini ko'rsata olmadim. Mana shu ekilgan. Ana yani shu tomondan katta qilaman mana. O'zi ko'rinib turibdi, tozaladim, ochilgan. Mana hammasi daraxt ekdi, 70 dan ziyod ekdi yana. 200 tala bo'lib ketdi. Mana suv kelyapti. To'xtamaydi. Tok ko'p ishlamaydi ha motor bizaniki. Bo'ldi, ana shu o'shaqa chiqsin hozirroq suv. Keyin olib tashlaymiz bu. Ha, bari chiqadi, to'lib shunday chiqadi ozgina, tamam. Keyin mana bu yerga tashlash kerak, bu yerdan ham chiqadi. Ana shunaqa gaplar aziz do'stlar. Hozir. Ko'kalamda boraylik. Gaplashib uzadik. Chelak qop ketdi, makka jo'xori berilgan. Sabzi bor ekan. Sabzi ham ketib qo'yamiz. Makka ketib qo'yamiz. Bularni tashlab qo'yamiz. O'ynab yota mana. Yila. Bular lekin kesilmasin. Zo'r boqilyapti hammas. Makka beryapmiz. Tug'ishni boshladi-da bular tuxum. Shuning uchun makka jo'xori beryapmiz. Sabzi ertalab yem. Keyin o'tlatib boqyapmiz. Hozir o'tamizda bir balo qilib makka jo'xori sepamiz. Yarim chelak sepuvdim. Xirsday bo'lsin. Mana shu o'tsa ushlab qo'yaverasan. Mana endi. Bir qop bersam to'ymaydi bular. Mana sizlarga. Ikki chelak suv ham to'ldirib qo'yganman. Mana ikki chelak suv. Kela. Makka jo'xori. Ko'k kushi yozishganda makka jo'xori don beraymiz. Endi beramiz, hammasini video ololmaymiz. Ishqilib mana. Yangi yilda ham hammasi o'zgarib. Oshqozonlar kengayib. Yurishlar chiroyli bo'lib qoldi mana. Havo qizyapti, xudoga shukr. Quyosh. Bittasi yozibdi, ertach emas bu tuxum yurgan. Endi avvalo xudodan mehnat, ko'p kishi tabriklashdi, katta rahmat, juda xursand bo'ldim. Kimki yaxshi niyat bildirgan bo'lsa, hammasiga shundan million barobar ziyoda bo'lib kelsin, aziz do'stlar. Endi mehnatimiz mevasi. Bir dona bo'lsa ham, yoz 4 dona bo'ldi, kecha ham kechki xonaga ketdi. Video har kun tashlayman qo'ldan kelguncha. Har kun video chiqadi do'stlar. Har kun bitta video chiqadi. Shuni aytib o'tib ketaveraman hamma ham. Mana bu bitta chiqib qolgan sarson bo'lib turolmayapti. Endi hozir haydasam haqqa o'tib ketadi suvga. Ey san, hozir kirgizaveraman ishga. O't. Qo'shilaman deydi bular. O'zi uchib chiqqan lekin. Hozir ket, ket. Che jonivor ket. Chiq, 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 ketdi, kirdi. Hoppa, yes. Mana suv ichyapti. Bechora ko'p suv ichadi. Lekin tim qora makyon ana shu suv ichadi degan. E'tibor bersanglar. Tovusga o'xshaydi ana shu. Xudo xolasa shuni alohida qilib yaxshi boqishim kerak-da. Uni bechora yangi kelgani uchun cho'qiydi-da. Bir dona shuni. Tovusga o'xshaydi shuni. Xo'roziga. Nasldan olsak. Qoralancha qo'shib yuboramiz. Ana shunaqa yangiliklar aziz do'stlar. O'zlaringizni asranglar xudo xolasa. Rossiyada ishlaydigan do'stlarimiz sog' salomat bo'linglar. Bizda asnoniy Rossiyadan do'stlarimiz ko'p. O'zimiz ham Rossiyada xizmat qilganmiz-da, ishlaganmiz. Xizmat Surxondaryoda bo'lgan, Termizda, Afg'oniston chegara. Shuning uchun aziz do'stlar, sog' salomat deringlar. Yaxshi kunlarda. Toy tomoshalarda birga bo'laylik. Bu sharoitda bizneschi. Bu yerda ham 40 ta bor, bu yerda ham 40 ta, 80 ta bo'ldi, xudo xolasa bular ham. Bitta ikkita kamayadi, ko'payadi shunday qilib. Mana shu tomondan bitta katta qilamiz. Ertaga ham endi xudo xolasa. Vaqtimiz ko'p, qiladigan ishlar ham ko'p. Çerçemeyle, sağ salamat böyleyle aziz dostlar.
Kommentariyada öz izohlaringizni qoldiringlar. Xafachilik bo'lmasin. Chunki patran bu biznes. Shuning uchun asta-asta videolarni ko'rsanglar tushunib boraverasizlar. Mana sizlar inkubatorga oshinglar shunday. Bularni qoralarni talab ko'pligi bu gibrid bo'lgani uchun aralashib ketgan qoni shuning uchun o'lim kam bo'ladi. Shuning uchun qoraga ko'p ish qilamiz. Hali ma'lumotlar beraveramiz. Sog' bo'linglar aziz do'stlar. Thank you.